Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ro'za Ramazon munosabati bilan скидка larimizni boshlab oldik. PVH panellarimizni 122, 280 panellarimizni 280 ming so'm qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'yicha arzon narxlar. 122 ga 244larimizni 260 ming so'm qilib beramiz. Bundan tashqari, akalar, O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz ham bor. Bundan tashqari, akalar, taroqlarimiz ham bor. 12 santimetrdan boshlab 15 santimetr, 17 santimetr, 30 santimetr, 20 santimetrliklari bor mana. Mana bu mana 30 santimetrliklari. Bundan tashqari, akalar, самоклейка larimiz ham bor. Va самоклейка lar. Ruloni 190 ming so'mdan, akalar, доставка lar bilan birga. Mana panelga ishlaydigan asnat клей imiz bor. Flex клей larimiz ham bor. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка lari bepul. Hop, manzilimizni tushuntirib o'tib ketaman. Hop, Qo'qonda bor, Farg'onada bor, Toshkentda bor. Aniq to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishlik uchun pastdagi raqamlarga telefon qilaverasizlar, tushuntirib berishadi.